Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Fuqarolik holati da'vatnomalarini yozish vakili. Bundan keyin mebelni kelin tomon sotib olmaydi. Manba xordiq.uz. Endi avvalgiday istihola qilmayapmiz. Qat'iy nazoratni o'rnatayapmiz. Semirmoqchimisiz yoki ozmoqchimisiz? Bo'yingiz pastmi? Qorilarni yo'qotib zo'r press chiqarmoqchimisiz? Sochlaringiz to'kilib ketdimi? Soqolingiz chiqmayaptimi yoki juda ham siyrakmi? Bular endi muammo emas. Bizga qo'ng'iroq qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Talabimiz shu. Bundan keyin mebelni kelin tomon sotib olmaydi. Yigitlarda og'riyat va g'urur bo'lsa, bu tartibga amal qilishadi. Dedi u. Alimboyning ta'kidlashicha tuman hududi kattaligi bois bu yerda ikkita fuqarolik holati da'vatnomalarini yozish bo'limi faoliyat yuritadi. Unga biriktirilgan hududda o'tgan yilda 680 ta nikoh qayd etilgan bo'lsa, 2018-yilning 2 oyida 65 tani tashkil etmoqda. Mahalla va nuroniy jamg'armasi qo'shma murojaati Oliy Majlis Senatining qarori bilan ma'qullangan nizom loyihasi hozir qizg'in muhokama qilinmoqda, dedi Pop tumani 2-chi fuqarolik holati da'vatnomalarini yozish bo'limi mudirasi Gulnora Alimova. To'y va marosimlar milliy qadriyatlarimizga mos o'tkazilmoqda. Masalan, to'ydan bir kun oldin bo'ladigan kuyovning o'rtoqlari va qizning dugonalari qatnashadigan zaks marosimi bekor qilindi. Qiz tomon nahorda beradigan osh yo'q qilindi. To'yolda shahar aylanishlari, boshqa ortiqcha marosimlar o'tkazilmayapti. Masalan, Olmazor mahallasida Nusratilla Ahmedov va Odina Rahmonaliyevaning namunali nikoh to'yi barchaga ibrat bo'ldi. Nikoh to'ylariga bunday munosabat kelgusida ajrimlarning oldini olishga ham xizmat qiladi. O'tgan yilda tumanda 2000 ta nikoh qayd etilgan bo'lsa, sud qarori bilan 231 ta nikoh bekor qilingan. Joriy yilning o'tgan 2 oyida bu ko'rsatkich 176 ta oila hisobga olingan. Shu yilning 2 oyida barbod bo'lgan oilalar tumanda 42 tani tashkil qilmoqda. Hozircha esa shular, xayr salomat bo'ling. Mushaklaringiz sustlashib, qorningiz xalaqit beryaptimi? Kundan kunga qorningiz kattalashib, semirib ketyapsizmi? Yoki ortiqcha semizlikni yo'qotib, chiroyli mushaklar va press chiqarmoqchi bo'lsangiz, lekin sizda zalga borib treniravka qilishga vaqtingiz yo'q bo'lsa, YMS trener maxsus siz uchun. Yoki juda ham oriqlashib ketyapsizmi? Tabiiy semirishni xohlaysizmi? Bir oyda 5 kilogramdan 10 kilogramgacha buning imkoniyati bor. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. O'zbekcha gaplashamiz. Moskva va Piterda hamda Toshkentda 1 soatda olib kelib beramiz.